السلام عليكم عبد الله، sizni kuzatuv uchun va bugun yana bir yaxshi insonlar xonadoniga to'yga tashrif buyurdik. 2 yoshga baxt tilaymiz, baxtlaringiz hech qachon ko'z tegmasin. Yurtimiz tinch bo'lib, to'yla ko'p bo'lamiz. Biz mehmon san'atkorimizni taqdim etamiz. Demak, kutib olasizlar. Estradamizning ajoyib xushovoz xonandasi, yoshlarimizning sevimli san'atkori Bahriddin Zuhriddinovdan qarsakiylar sadosi ostida e'tiborlar markaziga chorlaymiz azizlar. Marhamat. Go'zal İki yaşka vaxt diliyim, zilahın vaxt diliyim, hiç kaçan köz deyilmezsin. Bizni faizli mehmoni bo'ldilar barchangizga. Yana bir bora xush kayfiyat hamroh bo'lsin tilab.